Audio Jungle. Jannat onalar oyog'i ostida, deydi donishmandlarimiz. Onalarimizni asraylik, bebaholarimiz, boyliklarimiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Barcha-barchalaringizga Alloh kayfiyat tilaymiz. 25-iyul sanasi tabriklarimiz davom etadi. Ayni paytda yaqinlar tabrigi ijodkorlari Qatag'o'rg'on tuman Moybuloq qishlog'iga tashrif buyurdik. Hozir Anvar onajonimizni bugun tug'ilgan kunlari, shaxsiy bayramlari bilan barcha farzandlar, kelinlar, kuyovlar musofir yurtda yurgan nabirajonlar nomidan xonadonlariga xursandchilik ulashamiz va go'zal hadiyalarni yetkazib qo'yamiz. Xursandchilik ulashamiz xonadonga. Kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum, faizli xonadonga tashrif buyurgan aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va janoblar, barcha-barchalaringizga Alloh kayfiyat tilaymiz. Yaqinlar tabrigi ijodkorlari xonadonlarga tashrif buyurarkanmiz. Bugun shaxsiy bayramlarini nishonlayotgan jannatimiz, onajonimiz Anvara onamizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklash uchun keldi. Imkon bo'lsa, bezovta qilmasangiz, o'zlarini bitta guldiroq qarsagilar bilan kutib olamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin, marhamat. Avvalo assalomu alaykum deymiz o'zimizni o'zbegona lutfilab barcha aziz mehmonlarimizga ayyomlar muborak bo'lsin. Bugun hammamiz niyatlar ila qadam ranjida etib ushbu xonadonga tashrif buyurar ekanmiz. Hammamizning maqsadimiz bittaki Anvara onamizni tug'ilgan kunlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz, xursand etamiz deya tashrif buyurganmiz. Onajon assalomu alaykum. Tug'ilgan kunlaringiz, shaxsiy bayramlaringiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun oilaviy bayram, oilaviy tadbir. Bugun xonadoningizga hamma farzandlaringiz, nabiralaringiz, kelinlaringiz, kuyovlaringiz bugun tashrif buyurib, onajonimizni xursand etamiz deya tashrif buyurganlar. Va hammalari qalblarida iliq tuyg'u, ezgu niyatlar, bir olam sovg'alar bilan tashrif buyurganlar. Akajon, imkon bo'lsa, bu jonimizni farishtamizni tug'ilgan kunlari bizani xonadonimizga borib bir xursand qilib kelsangiz, o'zimni nomimdan, opajonlarim nomidan, onajonim nomidan va barcha tog'ajonlarimiz, xolajonlarimiz nomidan. Onajon, baxtimizga sog' bo'ling. Hecham xastaman, bemorman demang. Sizni mehrli yuzlaringiz, sehrli so'zlaringiz har ishimizni o'ngidan keltiradi. Chunki sizni bizni yerdagi farishtamizsiz. Joy namozlar ustida, dasturxonlar boshida bilaklaringizni duoga ko'tarib, yaratgan Allohim, Robbim o'zingga ming qatla shukr. Ortda qolguvchi izdoshlarimni, farzandlarimni, nabiralarimni omadini bergin, baxtini bergin, oltin boshlarini omon qilgin deya aytgan so'zlari ila bugun tuproq olsak oltinga aylanadi. Onajon, bu oxirgi kunlarda bilmadim ishimiz ko'payib ketdimi? Hammamiz har yumushga andarmonmiz. Yoqida kelib, hamisha davralarimizni to'rda turing, o'ylab kulib yuring. Siz bizning boyligimizsiz. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Allohim nasib etsin, nasib etsin deya az besh narsani niyat qildi. Kelasi yillarga bu jonimni tug'ilgan kunlariga, yonlariga bo'lib
Buğcan sizni yaxşı görəmən deyə ikdi yüzlərdən ubib bir dəstə gülünü verib Buğcan yürüyün umra səfərlərəgə boramız Həc səfərlərəgə boramız Ziyarətlə qılışlik nəsib etsin Digən sözlərini əyçilik Mənə nəsib etsin Buğcanım nəsib etsin Buğcanım umra səfərlərdən Həc səfərlərdən ki gələrədə İxsan dəstir qallarını yazıb toqacarlarımız Xalacarlarımız bilən Qan qarındaşlarımız bilən bir gəlikdə Kiroyli yubli toylarını xibirçilik nəsib etsin Mana canım yaxşı görəmən Sağındım, sağındım, imkan bilsa xanadanımızga borib, videolarga olib, so'zlarini olib, duolarini olib, rasmlarga tushirib, menga yuboringlar, men ona jonimning yonidagidek his qilaman. Ilohim umrlar uzoq bo'lsin. Tilov buvam ko'rmagan kunlarni ko'rsinlar. Hamisha baxtimizga sog' omon bo'lsinlar. To'ylarimizda bosh-qosh bo'lib yursinlar. Biz sizni yaxshi ko'ramiz deya bugun barcha farzandlarimiz o'zlar kela olmasa-da Rayhon opamiz, Nargiz opamiz Yollarda turibdilar, Nabahir opamiz, Azamat akamiz, Zafar akamiz, hamma-hammalari musofir yurtlardan Azbek hamda birgalikda Nilufar opamiz bizni kutib olib hozir qalblaridagi ezgu niyatlarini, ukajonlari bizga yetkaza olmagan gaplarni yetkazib qo'ydilar. Onajonimiz, farishtamiz baxtimizga sog'-omon bo'lsinlar deya Shahnoz opamiz o'zlari kela olmasalarda sizga sog'inchli salomlarini aytib ordilar. Hamda mehr to'la sog'inchdan yaralgan Mehrdan yaralgan ajoyib guldastalarni sizga taqdim etib, ajoyib sovg'alarni taqdim etib, ikkita yuzlaringizdan o'pib barlarga bosishlik istagida turibdilar. Imkon bo'lsa marhamat qilamiz, guldiroz qarsa kelar bilan topshirib qo'yamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Bugun onam tug'ilgan kuni. Qarsalar bilan qo'llab turamiz, qarsalar bilan. Bayramingiz muborak bo'lsin. Baxtim ko'rib, baxtimizga onalarimiz sog' bo'lsinlar. Aziz canım, bulsunlar omon Bugün onun doğulgan günü Ona canım, Gülrey hanım, mihribanım Doğulgan günü ona canım, mihribanım Doğulgan günü Bağrıda yayram, külgüsü bayram Baktım yanımdan, yüz yaşlar bilen Yüzleşsin anam, yüz yaşlar bilen Yüzleşsin anam, kaldır haçtay Başında giriyan, baktım kurup Bahtlidir her an, aziz canım Bursunlar ama bugün anam Doğulgan günü ona canım Gülrey hanım mihribanım Doğulgan günü ona canım mihribanım Doğulgan günü baraka keltirsin deya jannatga kalit bo'lguvchi Qur'oni Karim kitoblar, tasbihlar, joynamozlar, zamzam suvlari. Marhamat qilamiz, orajonlar sizni bemalol tabriklab qo'yasizlar.
Diye ko'zlaringizni nurdan kechgansiz. Tillaringizni shirin so'zlarini bizga atalgansiz. O'zingiz yemay yedirgansiz, o'zingiz kiymay kiydirgansiz. Bolam, bolam, bolam deya tinimsiz mehnat qilib, umrlaringizni gulday davrlarini o'tganini ham sezmagansiz. Bilsak, yuzlaringizga qarab turib, sochlaringizga tushgan har bitta oqlarda biz farzandlarni g'am anduhlarimiz qiyinchilik, tashvishlarimiz yotibdi. Telefon qilamiz. Onamiz qanaqa ahvolda bilmadim. Onajon, pul kerak. Onajon, boshim og'riyapti. Onajon, uyim notinch. Onajon, ishga joylashishim kerak. Hamma muammomiz sizni yelkangizda. Peshonalaringizga tushgan ajinlarda, sochlaringizga tushgan qorqirovlarga biz farzandlarni aybu xatolarimiz bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz. Onajon, Tasyoringiz bo'laylik, qo'llaringiz bo'laylik, oyoqlaringiz bo'laylik, ko'zlaringizni nuri bo'laylik, tillaringizdan chiriqib turgan shirin so'z bo'laylik. Onajon davrlarimizda to'rda turing, to'ylarimizda bosh-bosh bo'ling. Bugun barcha farzandlar sizni xursand qilish uchun hammalari o'zlaricha bir nimalar yaratib kelganlar. Bugun kimdir shirin niyatlar, kimdir she'rlar, kimdir sovg'alar, kimdir tabriklar, hamma-hammalari maqsadlari bittagi siz duolaringizni olishlik. Onajon Agar bezovta olmasak, farzandlar bilan, nabiralar bilan bir maza qilib raqslarga tushing. Umringiz uzoq bo'lsin, davrlarimizni to'rda o'ynasin onamiz. Marhamat qilamiz sho'x-sho'x qo'shiqlarimiz sizlar uchun bo'ladi. Qani ketdik birgalikda. Umringiz uzoq bo'lsin, onajon marhamat. Qo'llarni balandroq ko'tarib, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Hey, yaxshi, bayramlar muborak bo'lsin. Thank you.
etnik birgalikda qo'shishmaymiz. Nima taklif etamiz? Umringiz uzoq bo'lsin.
Birlem tayyorgarlik ko'rganlar. Xo'p, xo'p. Sizlar Rayhon opam o'zlar mana paramoy efirda turibdilar. Assalomu alaykum. Opajon, onajonimizni xursand qilyapmiz. Bugun siz bizlarning jamoada ishtirok eta olmayapsiz. Mikrofonlarni havola etamiz. Jannatsiz tabriklab qo'yasiz. Marhamat. Qatnashaman bermi? Sog'omon bo'ling. Hamisha. Rahmat, salomat bo'lasiz. Xudo taolo shifo bersin sizga, umringiz uzoq bo'lsin, tanajon sog' bo'lsin. Onajon farzandlardan 5 ta ekan. Nabiralardan nechta? Ko'p, ha? Evaralarchi, evaralar. Evaralar 8 ta bo'ldim. 8 tami? Asl alohida tayyorgarlik ko'rib kelgan ekan bugun. Qani shapkasi? Qani buni shapkasi? Bugun kim tug'ilgan kuni bo'lyapti? Onajonizni yaxshi ko'rasizmi? Ha. Onajon sizni yaxshi ko'raman, yuzlarga kiring deb tabriklab qo'ying, keyin sheringizni aytib berasiz, xo'p? Ha. Mehri daryo onasiz, so'zlari darda onasiz, eng aziz hamxonasiz, onajonim sog' bo'ling, haq kamolim shuylagan, alla aytib kuylagan, bizni doim o'ylagan, onajonim sog' bo'ling, onajon yuzlarga kiring, bizning baxtimizga sog' bo'lib, umrlarimiz oxirgacha yaxshi. Qarsaylaringizni bitta quchoqlab olib qo'ying yuzlarni. Malades, umringiz uzoq bo'lsin. Asilbek, katta bo'lsangiz, plus ko'p bola bo'lib ketsa, onajonni tug'ilgan kunlariga kelsangiz, nima sovg'alarni olib kelasiz? Katta hajlarga boraman. Inshaalloh, nasib bo'lsa, niyatlar ijobatini topsin. Onajon, Asilbek katta bo'lguncha siz qarib qolmang, xasta bo'lib qolmang. Sizni tabriklaysizmi? Keling, keling, keling. Marhamat, sizning ismingiz nima? Farruxbek. Farruxbek, onajon tabriklab qo'yamiz, marhamat. Omon bo'ling, sog'. Oq baxtida sochingiz, omon bo'lsin boshingiz. Aytta qoling, bobojon, hozir qancha yoshingiz? Onamlarni boqqansiz, onamlarga yoqqansiz, bu topishmog'i ertakka buvijonim chaqqonsiz. Mana, desi, tiqcholab qo'ying, tiqcholab qo'ying-da buvijonni. Umringiz uzoq bo'lsin, tanijonlaringiz sog' bo'lsin. Barcha-barchalaringizga aloq kayfiyat tilaymiz. Nargiz opamiz shirdanami? Nargiz opa, mikrofonlarni havola etamiz. Opajonimiz tabriklab qo'ydilar. Endi barcha ukajonlar nomidan, singiljonlar nomidan jannatingizdan onajonimizni bugun shaxsiy bayramlar bilan tabriklab qo'yasiz, marhamat. Assalomu alaykum. Obaylar, xush kelibsizlar bizning xonadonimizga. Mana bugun onajonimni 17 yoshlariga xush kelibsizlar. Onajonim uzoq umr ko'rsinlar. Yonimizda doim sog' bo'lib yursinlar. Onajonim, sizni yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar. Qarsaylar bilan qo'llab qo'yamiz, qarsaylar bilan bayramingiz muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Hamma jonlarimiz, xolajonlarimiz, yangi jonlarimiz davrada ishtirok etyaptilar. Mikrofonlarni havola etamiz. Bugun tug'ilgan kunlari bilan tabriklab, jigarlaringizni tabriklab qo'yasizlar, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli opajonimni xonadoniga kelgan mehmonlar, mezbonlar. Xush kelibsizlar hammalaringiz opaginam xonadoniga. Mana opam tug'ilgan kuni ekan bugun. Apagina umrlar uzoq bo'lsin, nasqlari butun bo'lsin, ballarini baxtiga sog'-salomat bo'lib yursin, ballari ham qushlar bilan qushchaqlarisin, shularni hidir harovatlari ko'rib yurish apamga nasib bo'lsa qilsin, har doim baxtimizga boshimizga bo'sh bo'lib yursin, har doim yaxshi kunlari ko'p bo'lsin, yaxshi kunlarga kelib yuraylik, bunchagina xudo rahmat ko'rmagan kunlarni ham apagina ham ko'rsin, yaxshi kunlari ko'p bo'lsin, har doim yaxshi kunlarga kelib yuringlar, rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, bayramingiz muborak bo'lsin. Albatta tabriklash istagida bo'lgan qarindoshlar, qondoshlar yaqinroq kelasizlar, nabiralar bo'lsa marhamat mikrofonlarni beramiz. Bugun xursandchilik kunlarida onajonni tabriklab qo'yasizlar. Marhamat. Mana bugun xolajonimning tug'ilgan kuni ekan. Tug'ilgan kunlar bilan tabriklayman. Har doim yomon kunlar, mana shunday xursandchilik kunlari ko'p bo'lsin.
زرد آنه جانمانیز بود کیده آنه جانم کور میکنم کلار ده خالم نان کورسیم زگه دایی مشیلی باش هم یستم هم دایی مشیلی یک چلی کلار کور بسو خاله جانمان سینا بلا قولا قویان زبریل ازاق بسن Umr oqar daryo ekan, oqib boraveradi. Kechagina bola edik, qiqirib shodon o'ynar edik. Bugun hammamiz har tomonga tarqab ketib, gohida onamizni hollardan xabar ola olamiz, gohida esa yo'q. Ishimiz ko'payib ketsa, gohida telefon qilishga ham yaramay qolamiz. Onamiz lekin hali ham bizni o'ylaydilar. Bolam tinchmi? Nabiralarim tinchmi? Xonadonni obodmi? Kamchiligi yo'qmi? Yaratgandan duolarida so'raydilar. 15 yillik ro'molini hali yangi deb. Nimagadir yoqar menga shuning rangi deb. Menga o'l bo'l olib beray deb urinma ha deb. O'zing yaxshi kiyin deydi. Mehribon onam. Ba'zan yo'qlab borolmasam vaqtimdan nolib, ishga bo'lgan muhabbatim kelganda g'olib, o'zim aybdor bo'lsam da, yonimni olib Seni ishing qiyin deydi. Munisan onam. Onajon, sizni yaxshi ko'ramiz. Dunyo turguncha turing. Esam xastaman, bemorman, oyog'im og'riyapti, belim og'riyapti demang, ona. Davrlarimizni to'g'ri turing. Bugun barcha farzandlar qo'llari ko'ksilarida turdilar. Onajon, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Hamma farzandlar, nabiralar, kelinlar, kuyovlar bugun xonadoningizga jigarlar yig'ilib turibdilarki, Bugun sizni duolaringizni olish istagida turibdilar. Mikrofonlarni qabul etamiz. Hamma farzandlarni duo qilib qo'yasiz. Musofir yurtlarda azbi naberis xizmat telefonlarida o'zlari promoterlar turibdilar. Omadini bersin. O'zbekistonga to'lib toshib kelsinlar. Yaxshi ko'rishanglarga kuyov bo'lsin. Duo qilib qo'ying hammalaringizni marhamat. Meni sunnat xalqi Azbekjon sunnat menga sunnat savg'ola qilgani uchun kattadan katta rahmat deyman Azbekjon. Birlaringga ming bersin, musofir yurtlarda yurgan topgan pullaring katta katta to'ylar qil. Moshallah oloyim. O'g'onaringlaringga yaxshigina kelin kuyov kelinglar tushib, kelinlar bilan qo'shganing bilan qo'shaqari. Ona otang, ayol-dadalaring huzur halovatini ko'rsin. Shuyerda barcha kelgan qarindoshlarimni hammasi qo'shganlar bilan qo'shaqarisin. Bola-chaqalarimni baxtiga sog' omon bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Ular ham shunday tinchli dunyolarda yaxshi farovon dunyolarda yaxshi to'ylar qilib yaxshi boshlar omizdan topganlari to'ylarga buyursin iloyim. Bolajonlarimni hammasi sog' omon bo'lsin ustad. Ruzg'onlarini anasiga sog' omon bo'lsin. Qo'shganlarimni qo'shaqarsinlar. Bola-chaqalarimni baxtiga sog' omon bo'lsin. Shuyerga kelgan qarindoshlarimni, urug'larimni, nevara bola-chaqalarimni hammasi sog' omon bo'lsin iloyim. Rossiyadan borishda bu jonimga nima sovg'a olib kelyapsizlar? Nima sovg'a olib kelsinlar sizga? Menga faqat uni sog'lik salomatligi kerak bo'ldi. Boshqa sovg'asi menga shu bola jonimni. Faqat sog' salomat ota-onasini bag'riga sog' isalomon kelsa bo'ldi endi. Menga sovg'a. Umringiz uzoq bo'lsin. Hali ham biz farzandlarni o'ylaysiz. Nasib bo'lsa azbida sizga yaxshi bir sovg'alar bor. O'ylaymizki, sizga yoqadi kelishlarida o'zi bilan olib kelar ekanlar. Umringiz uzoq bo'lsin. Hozir esa navbatdagi sovg'amiz bayram tortlari, hayot shirinliklari. Marhamat qilamiz, biroz qarsak yillar sadosi ostida. Birgalikda topshirib qo'yamiz. Hayot shirinliklari. Biroz harakatli birgalikda. Shoshmay, shoshmay, opa, shoshmay, shoshmay, shoshmay. Yaşlı
bola deydi qo'ylar xursand bo'lib qoladilar. Kichik bola yetar qo'ylar ana shunday. Yüzlerin aynı sarı, baş
Assalomu alaykum qarindoshlar. Mana opamni tug'ilgan kuni ekan. Mana shu boldan boshiga sog' bo'lsin. Boldan boshiga yana ko'p to'ylar bilanimizda to'ylariga bosh bo'lsin. Eng yomon kun mana shunday bo'lsin oilalar. Yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. To'y tomoshasi ko'p bo'lsin, sog' bo'lsin. Bitta xushxabar tabriklab qo'ying, qarsaylar bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Bayramingiz muborak bo'lsin. Har qadam oq olar boshda ketola. Ba'zan shod ko'rindim, goh chekdim nola. O'zimcha hali ham bolaman bola. Goh yolg'on, gohida rostdir bu dunyo. Onam ming poydan pastdir bu dunyo. Yugurib har yona
بخنه ازدادیک یردن ازدالمه ککنی کزدادیک خوشکلر کویلدیک کب بار بوزدادیک تاپکن شکلتدن مستر بو دنیا آنجانلرمین پاییدن پستر بو دنیا دنیانه باشیندن بلندکه قویب اوزین ترگن شاکه آلاولر قویب سون پایده یو یغلسن تویب تویب اوزچه آسمانگه مستر بو دنیا آنجانلرمین پاییدن پستر بو دنیا انورانه تغلیان گلر زنن تبریک لیمز منقه تغلیان گلرن کبلرن گوریلر نصب بسه فرزند داریست اگه جانلارمز اپا جانلارمز مسافر یورتو یورگن نبیره جانلارز برلارز اویناب کلگن نبیره لارز ایواره لارز یامزده همیشه خوات بسیلدر تویلرده باش قاش بولین دعا قلب تورین نصب بسه کلیلر آن جانم خست سفرلردن کلیت دیگرلرده کلیف سیزده خورسن قرشلیگ نصیب ایتسن همیشه لبلرزدن کلگو تبسون Aramasın. Xola dolarsa bo'lgan xursandchilik ayyomlarini kun ertaga ijtimoiy tarmoqlarimizdan kuzatib borasizlar. Internetda yaqinlar tabrigi yozsanglar YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarida chiqadi. Obuna bo'lasizlar va to'liq variantdagi videorolikni ko'rishlaringiz mumkin. Yoqsa bitta like, bo'lmasa dislike. Yaxshi kunda ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Bizni otaqan musevim bo'lasizlar. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Rahmat, hammaga.